assalomu alaykum ha, aziz suhbatdoshim psixiatr psixoterapevt zen ahmedovaman va bu safar bizni uyimizni obod qilgan uyimizni ko'rki bo'lgan va bizning ularni oldida juda ham ko'p qarzdorligimiz bor insonlar haqida kim deb hayron bo'layotgandirsiz albatta ota onalar albatta qariyalar haqida qarish hammani boshida bor qarish protsesi insonlarni ich ichidagi psixologik kuchini zaiflashishi tananing zaiflashishi fikrlashni sustlashishi maqsadlarni kamayishi kabi e, biz bilgan biz e'tirof etgan e, sifatlardan iboratdir ammo psixologlar butunlay boshqacha nazar bilan qarab besh xil qarish turlari bor deyishadi aytaylik e, Belski degan olim e, qarishni 4 ta turini aytadi va bu 4 ta qarash o'sha e, qarilikni rivojlanish va rivojlanmasligiga qarab tasnif beradi birinchi tur qariyalar rivojlanuvchi qariyalar bor imkoniyatidan foydalanib o'z e, sog'ligini dunyo qarashini sotsial muhitda o'zini joylashuvini o'rnini rivojlantiruvchi qarilar hisoblanishadi ikkinchi dam oluvchi qarilar bu qarish tipologiyasi qayerda bo'lsa ham men dam olishim kerak men go'yoki charchaganman men qariganman qariga qarilikni gashta dam olish va dam olish orqali men sog'ligimni tafakkurimni dunyo qarashimni mana shu qarilikka mos holda saqlab qolaman deyishadi de. undan keyingi qarilikni turi biroz agressivroq qarish deyiladi bu qarilik turida talabchanlik ortadi menga qilib berishing kerak e, men loyiqman men qariganda shuni ko'rdimmi meni qarishimga sababchi bo'lganlar bor men karşımge, e, qarshim uchun qilgan mehnatlarim sarflagan kuchlarimni hozir yig'ib olish paytim keldi deb fikrlaydigan agressiv turdagi qarilik bu talabchanlik bilan qarish deyiladi va undan keyingi qarilik noluvchi qarilik bo'lib bu kasallik bilan birga kechuvchi o'zini hayotda o'rnini topmaganlik qarishi неreaлизоvanный личность deyiladi ya'ni o'zini hayotda o'rnida topmagan o'rnini topmagan deb e, baholash oiladagi o'rnini jamiyatdagi o'rnini inson sifatida ilm topish sifatidagi o'rnini topmagan qarilik deyiladi mana shu belskiy degan olim bilan birgalikda e, nemis olimlari gerantologlar tome aytganki bu qarilikni hammasiga xos xususiyatlardan biri degradatsiya ya'ni orqaga ketish fikrlashni sustligi qat'iyatni sustligi qandaydir qizg'anchiqlik ishonmaslik ko'p gapirish ko'p g'amga botish bir g'alati qiliqlarni ham paydo bo'lishi bu degradatsion qarilik ya'ni patologik qarilik ya'ni o'sha qarilikni sog'lom qarish emas kasallik bilan qarish bu faqat tana kasalligi emas psixologik degradatsiyalar bilan qarish paydo bo'ladi deb deb aytdilar nemis psixiatri tomi endi eng chiroyli yorqin bizga fikrlar bergan inson bramley bo'lib bramley qarilikni beshta turini aytib beradi birinchi konstruktiv tipdagi qarilik bu odamlar hayotda judayam ko'p narsaga erishgan hayotda zoriqmagan o'z talablarini o'z ehtiyojlarini o'zini kuchi bilan erishgan odamlar hayotda quvnoq yashashgan biron narsaga erishgan insonlar qariganda ham konstruktiv qarishadi ya'ni o'zini foydasini bilib qarishadi deydi bu olim bramley bramleyni aytishiga ko'ra bu odamlar hamma narsadan qarilikda ham zavq topishadi ovqatlanishdan biron bir ishlash jarayonini saqlab qolishdan hatto to intim hayotidagi qaysidir bir qirralarni saqlab qoladi deb aytishadi undan keyingi turdagi qarish qaramlik bilan qarish deyiladi qaramlik bilan qarish passivlik insonlarga qaram bo'lib qolish hisoblanib ular boshqalarga ishonmay qo'yib mani olimdan ketmagin mani tashlab ketmanglar men qarib qoldim endi mendan xabar olib turinglar meni e, tashab qo'ymanglar har doim meni o'ylab turinglar deb xafa bo'luvchi qarish desak ham e, to'g'ri bo'ladiki qaramlik e, bilan qarishda xafa bo'lish birga keladi ya qaramlikni nimaga qaram ekan bu inson desangiz xafa bo'lish bilan boshqa insonlarga qaramligini bildirib qo'yishadi bu qarilikda o'zini e, e, nolib xafa bo'lib ko'rsatishadi va undan keyingi qarishni bir turi bunday qarish himoya qiluvchi xavfsizligini talab qiluvchi qarishlar hisoblanadi bunday odamlar avvalgi o'rtoqlarini yo'qotishi to farzandlarimga ham kunim qolmasin degan gaplarni gapirishi pullarni saqlab qo'yishi e, e, o'g'illaridan qizlaridan olgan imkoniyatlarini qandaydir e, bir e, e, hech kim bildirmagan holatda mani e, og'irroq kunimga kerak bo'ladi deb e, zapaslar qilib e, o'zini himoyalab e, yashashi judayam e, atrofdagilarga sezilib qoladi e, yana bir tur qarish bu e, dushmanni agressiv qarish vrаждебный deyiladi e, bu qarishda de, ular boshqalardan xavotirli shubhali e, sanga yomonlik qilib qo'ymasin e, yomon narsa bo'lib qolmasin man bilib turibman shunaqa bo'lishi mumkin sizlar buni bilmaysizlar sizlar hali yoshsizlar degan agressiv turdagi qarish bular qo'shnilar bilan urishi qarindoshlar bilan urushib qolishi farzandlari bilan ba'zan urishib qolishi ehtimolligi kuchli bo'ladi o'zini yomon ko'ruvchi qarish turi ham bor deb bu olim bramley aytadilarki o'zini o'zidagi qarishni shunchalik nafrat bilan qabul qiladiki mana hech narsa qo'limdan kelmay qoldi Men e, e, endi hech kimga kerak emasmanda yosh bo'lganimda pulim bo'lganida harakatim bo'lganda o'zimga ham kerak edim degan gap har bitta so'zida har bitta gapida aylanib turadi endi mana shu gerontologiya fanini qarilik ilmi haqidagi fanni eng e, yorqin namoyondasdan biri e, kon e, sh shunday e, tasniflar keltiradiki qarilik e, e, gashtini surish deganda ular hayotdan zavq olish e, yaqinlarini o'zi e, kabi e, yoshdagilarni yo'qotishdan e, yo'qotganligidan e, nima deydi ko'p g'amga chekmaslik umri oxirlayotganligini uh, hammaga bildirib o'ziga bildirib uh, buni g'amini uh, buni uh, azasini qilmaslik uh, buni o'rniga zavq qila oladigan qarilar bor deyishadi deydi bu olim kon endi qarilikni eng bir og'ir turi bu e, kasallik bilan qarish ayniqsa kasallik bilan qariganda agar e, bu insonlar e, kasallikni hayotini bir qismi e, bo'lib qolgan bo'lsa qandli diabet yurak ichimik kasalligi xarsillash astma holatlari e, doimiy qon e, bosimini balandligi holatlarida e, bunday qari insonlarda qo'rqish e, vahima xavotirli yashash kayfiyatini yo'qligi uxlashdan halovat yo'qligi kechasi uxlamay qolish holatlari bo'ladi hurmatli uh, uh, farzandlar otangiz onangiz qariyalarga qanday manfaatli yordam bera olamiz biz ularni qariligini tan olib ko'p yurishingiz mumkin emas u joyda lift yo'q ekan sizga u joylar to'g'ri kelmaydi yurishingiz mumkin emas desak biz ularni battar qaritib qo'yamiz agar ı, siz o'ziniz qila olasiz qariiz qarilikni bo'yningizga olmangda endi siz bizga yordamchi bo'lishingiz kerak hali ham desak biz ularni o'sha tanasini charchaganligi yoki qariganligi fikrlarini o'zgacha fikrlayotganligiga boshqacha talqin berib ularni yana qiynab qo'ygan bo'lamiz mehr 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 mehrni ichida ularni qo'llab quvvatlash boshlagan ishlarini qo'llab quvvatlash ularga sotsial jamiyatni ijtimoiy muhitida o'z o'rnini topishga o'z suhbatdoshini topishga o'sha suhbatdoshlari pozitiv insonlar bo'lishiga dam olishga qandaydir mas'uliyatli bo'lishga uh, ma's'uliyat deganda farzandidan xavotirlanish nevarasiga dars qildirish undan xavotirlanish uh, emas mas'uliyat deganda o'sha uh, yoshda de ham qaysi yosh bo'lishidan qat'iy nazar o'sha yoshda ham kun davomida zavqli suhbat zavqli fikrlash zavqli bir mehnat bilan zavqli ijodkorlik bilan zavqli zavqli sayohat bilan shug'ullanishni ravo ko'rishimiz kerak to'g'ri hammada ham bu imkoniyat yo'q ayniqsa farzandlari uzoqda bo'lgan yolg'iz qolgan yoki o'sha farzandlaridan kutganini ola olmagan insonlar esa Ə, bor imkoniyatlardan foydalanib sog'liklarini ham chiroyli asrashni bilishlari kerakki bu harakat bilan bu hayotda har kuni bitta harakat qilish bilan birgalikda harakat deganda fizik yuklama berish yurish ozgina fizkulturalar qilish bir ozgina yerchadagi narsalarga mahliyo bo'lib uni o'tini yulish kabi fizik yuklama berish kerakki inson bunda nafas yo'llari harakatga keladi yurak qon tomir urishi yaxshilanadi miyadagi fikrlash jarayoni yaxshi qilinadi ko'pincha biz bunday insonlarga farzandlar bilan yoki nevaralar bilan birga dars qilishni o'sha bolalarcha quvnashni o'zini bolaligini yoshligini eslashni bu e, farzandlarni qilolasan san majbursan deb nazorat qilishni o'rniga birgalikda quvnashni taklif qilamiz albatta e, yarat yaratgandan yaralgan dorilar e, mana shu qariyalarimizni ham miya qon aylanishini yaxshilashi mumkin va tanasiga quvvat bo'lishi mumkin juda ko'p mikroelementlar ayniqsa kalsiy har doimgi ratsionda bo'lishi kerak vitaminlar ko'katlar va albatta toza havoda ertalabki va kechki progulkalar ya'ni harakatlanishni yo'lga qo'yish kerak bugun qancha harakat qildingiz hurmatli onajon hurmatli bobolar bugun qancha fikrladingiz bu faqat televizorga qarash bir joyda uxlab turish halovat topish bilan qarilik gashti gəşdi, gashtini surish to'g'ri emas siz faoliyatingizni zavqingizni har kungi rohatingizni harakatda topishingiz kerak hurmatli farzandlar hammaning uyida yoshi ulug' onalar otalar bo'lsinki bu bizni barakamiz ularga e, munosabat qilganda hozirgi men aytib bergan klassifikatsiyani fikrlab e, men bunday turib bor ekan unga mana bunaqa munosabat qilishim kerak ekan degan fikrga keling agar siz to'g'ri fikrlay olib xulosa chiqara olmasangiz albatta psixologlarga psixoterapevtlarga gerontologlarga murojaat qilingki sizning e, uyingizni bir ulug' ne'mati mana shu qariyalarni e'zozlashni o'sha patologik holdagi qarilik bo'lganda alsgermiy kasalligiga o'xshagan holatlar bo'lganda qanday yordam berishni sizga o'rgatiladi murojaat qiling albatta qari bilmasni pari bilmas A ilm bor joyda esa albatta nur bo'ladi sizning uyingizga nur va farovonlik tilab qariyalarni rohatini va duosini olishni nasib qilishini so'ragan holda psixoterapevt psixologiz psix psix psixiatr psixi zeviza ahmedovaman